kechagi muhtaram prezidentimizni huquqbuzarlik jinoyatchilikka qarshi bo'lgan bir majlis selektorida butun vujudlari bilan nihoyatda bir hammamizga ta'sirchan qilib yurtimizni, farzandlarimizni asrash, vatanimizni asrash, yurtimizdagi farzandlarning kelajagini asrash, yurtimizda bo'layotgan ulug' ishlarni muhofaza qilish uchun ogoh bo'lishimiz haqida juda ham muhim gaplarni aytdilar. Yurtboshimizning o'zlari Birlashgan Millatlar Tashkilotida biz Imom Buxoriyni avlodlarimiz, biz islom ma'rifatini, tinchlikni, xotirjamlikni ifoda etishligini farzandlarimizga shunday tarbiyalaymiz deb bemalol aytdilar fidoilik bilan. Mana shu narsalarni bilmagan, tushunmagan kishini uni inson deb bo'ladimi? Muhtaram prezidentimizning juda go'zal bir so'zlari bor. Hammamiz uchun, qaysi sohada bo'lsak, hammamiz uchun juda ham muhim bir so'zlari bor. Yo xiyonat, yo sadoqat. Vatanga xiyonat ulug' gunoh. O'zbek degan ulug' millatni ularga nisbat berish mumkin emas. Mana Nyu-Yorkda bo'lgan o'sha nobakor, o'sha Soyib degan bolani shunday jinoyatni qilishligiga sabab nima bo'ldi? Albatta o'zini nodonligi, ilmsizligi, o'sha xiyonatkorligi, lekin ayni paytda biz ham o'zimizni mas'ul sezishimiz kerak. Ota-onalar, bu farzand 6-7 yil bo'lgan ekan ketganiga, qayerda u, nima qilyapti, kimlar bilan yuribdi, nimaga qiziqmaydi? Mahallanaga qiziqmaydi. Imom domlalar, biz ham mas'ulmiz. Biz ham o'zimizni gunohkor sezyapmiz. Azizlar, bizi dinimizda yaxshilikka chaqirish, yomonlikdan to'xtatishlik farz. Shu farzni bajarmagan odam qattiq gunohkor bo'ladi. Shuning uchun jinoyatchilikdan yoshlarni qaytaraylik. Jinoyat qilma farzandim, sen Imom Buxoriyni farzandisan deb muttasil aytaylik. Sen ulug' zotlarni, Amir Temurni avlodlarisan, sen jinoyat qilma, savob ishlarni qilgin deb aytaylik. Ayniqsa ziyolilar, ayniqsa imom domlalar, ulamolar, bizni vazifamiz, muhtaram prezidentimiz to'g'ri aytdilar kecha majlisda. Imom domlalar ma'rifatda katta bir kuch dedilar. Sizlar aytinglar, biz aytamiz, aytishimiz kerak. Buni to'g'ri tanqid qildilar. Ko'proq aytishimiz kerak. Hamma tabaqaga qayerda borsak amr ma'rifda bu kunlarni qadriga yetishini, tinchlikni, eng ulug' boyligimiz tinchlik deyaptilar muhtaram prezidentimiz. Haqiqatan tinchlik. Dunyoda nimalar bo'lyapti? Hozir yurtimizda farzandlarimiz kechalari bemalol uxlayapti. Kunduzlari hamma sharoitlar bor. Buni qadriga yetmagan odam me'moni bo'lmaydi azizlar. Aytaylik, o'zimiz ham amal qilaylik, xalqimiz bilan birga bo'laylik, qo'shnimiz bilan, mahallamiz bilan, mahalla oqsoqollari, imom domlalari bilan hamma bir-birimizga shu yomonlikdan ogohlantirsak, yomonlik kelmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam, agar ogoh bo'lsalaringiz, ustingizga balo kelmaydi, balo yomonliklar kelmaydi deb ogohlantirganlar. Mana shunga muvofiq hammamiz ogoh bo'lsak, farzandlarimizdan ulug' zotlar chiqadi.